Assalomu alaykum, 24 turgan shahar, suvchilar shaharchasi, Vodnikda nostroyka dom, 1-etajda 2 xonali kvartira sotiladi ekan. Tayyor remontdan chiqqan. Qan tarafini Vodnikdagi Reproska svetofor, qan taraf Sabrahmat maktab. Maktab orqa tarafi bo'ladi. Nostroyka dom, 1-etaj, toza remontdan chiqqan 2 xonali kvartira sotiladi. Hozirni kvartira o'zidan ko'rib chiqamiz. Uyimiz yaqinida yetib keldik, ko'cha ishlarimiz davom etishik. Eshikdan kirganimizdan uzun bir qo'shga tushgan. Takina eshikdan kirdik. O'ng qo'limiz avtomatlar, uni oddiy. Chapimizda rakoynamiz qo'yilgan. Portuklar urilgan, oynalar qo'yilgan, rakoynalar qo'yilgan. Akira kafel. Otopleniya bor. Так, do'rda sanuzel, o'ngda zal, chapda spalni, berda kuxniyamiz. Bir chetdan ko'rib chiqaramiz. Pillara adashmasam kafe bosilgan ekan. Bir xoshga kafe bosilgan. Berimiz kuxniya joyimiz. Kuxniya mebellar qo'yilgan, portuk qurilgan ekan, moykasi bor, gaz plitasi bor, toza gaz plita uchurchuklarimiz bor. Otopleniyasini Airfil firmaniki turetski kotel. 3 yer to'pli pol ekan. Shunda nere ekanini bilmadim. Ish qilib 3 yer to'pli pol. Birsi vanna, birsi zal o'xshaydi, birsi kuxniyadir. Bu yerda kir mashin uchun toshka bor ekan. Kuxniya mebellar bor, patologlar ana. Oynalar akfa, jaluzi qistirilgan. Ishlarim. MDF eshik. Так, bundan keyin spalni. Так, oyoqtaylarina laminat pol. Devorlar oboy, patologlar gipsokarton ina. Oynalar akfa, jaluzilar bor, batareyalarimiz bor. Lustralarim qo'yilgan. Ishlari MDF. Так, dorimizda sanuzelimiz. Millayna kafel, to'pli pol, ham batareyam tashalgan. Uglovoy vannasi, unitazlarimiz bor. Patologlarning kafe bazalan, patologlarimiz plastik, ventilyatsiya joylari bor. Bu yerda aristonal tochka bor ekan. Если что, qo'yib bersa bo'ladi. Tochkada solgan. Ishlari akfa, alyumin. I ban tarafimiz zal joyimiz. Ishlari MDF. Patologlarini ajoyib etib gipsokarton, o'rtasidan dijnoy lustralar solgan ekan. Devorlari oboyanma joyi, oynalarimizda jaluzilarimiz qo'yilgan, batareyalarimiz bor. Oyoqtayimiz hamma joyi laminat pol. Nostroyka dom, 1-etaj. 2 xonali. Adashmasam 64 kvadratmi, shunga yaqadi. Toshnisini nadan kadastrdan ko'rib tendam yozib qo'yamiz. Bahosini keladigan bo'lsak, bahosi 385 million so'm. Kim ma'qul bo'lsa, bemalol telefonga bog'lansangiz bo'ladi. 2 xonali nostroyka dom, 64 kvadrat, 385 million so'm. Orientirimiz Vodnik, Sabrahimov maktab. Joy ma'qul bo'lsa, bemalol telefonga bog'lanasiz.